O't o'chiruvchilar va politsiya xodimlari uyda o'layotganlarning jasadlarini dafn qilishga jalb qilindi. Ularning ko'pchiligi allaqachon to'lib qolgan shifoxonalardan ortga qaytarilgan. We can't show you the proceeding inside the house. Sizga uy ichidagi jarayonni ko'rsata olmaymiz. Bu qurbon va uning yaqinlariga hurmatsizlik bo'ladi. Ayni damda jamoa jasadni tayyorlamoqda. Uni kafanga o'rashmoqda. Ko'p hollarda xavfsizlik nuqtai nazaridan mayitning kiyimlarini yechib olishadi. Keyin tobutga joylashadi. Hatto uning dinidan kelib chiqib, janoza ham o'qishadi. Bu uyda virus bir haftada 2 kishini olib ketdi va butun oilaga yuqdi. Buvisi shifoxonada olamdan o'tdi. O'sha kuni test buvasida ham kasallik borligini ko'rsatdi. Ular shifoxonaga borishmagan, chunki uydagilarning hammasi COVID yuqtirgandi. Shu sabab uyda qolib davolanishga harakat qilishgan. O'ta tez yuquvchi delta turi bu yerda kasallar soni keskin ortishini anglatadi. Ushbu jamoa har kuni 2 yoki 3 jasadni dafn qilishga tayyorlardi. Endi bo'lsa 50 dan ortiq qo'ng'iroq bo'lmoqda. Ammo faqat 10 dan ortig'iga yordam bera olishyapti. Mahalliy Lapor COVID-19 veb-sayti pandemiya boshlangandan buyon ma'lumot yig'adi. Ularning aytishicha, iyun boshidan beri mamlakat bo'ylab 2700 inson uyida vafot etgan. Davlat rahbari Joko Widodo Indoneziyaning aholisi eng zid joylashgan Yava va Bali orollarida qisman karantin choralarini uzaytirdi. Ammo odamlarga oshxonalar tashqarisi va yemak rastalarida ko'pi bilan 20 daqiqa ovqatlanishga ruxsat berildi. Ko'rsatkichlar COVID-19 ni nazoratga olish yaxshilanayotganidan darak bermoqda. Kasallar soni, shifoxonadagi yotoqlarning to'lishi hamda pozitiv test natijalari Yavadagi bir necha viloyatlarda ortga chekinayotgani kuzatilmoqda. Ushbu bayonotdan 2 kun oldin Indoneziyada 1500 dan ortiq odam o'lib, kunlik rekord qayd qilindi. Hukumat Jakartaning o'zida COVID qurbonlari uchun kamida 7 ta qabriston tayyorladi. Mana bunisi tezda to'lib qoldi. As you can see behind me, mening ortimdagi ekskavator yangi qabrlar qazimoqda. Ikkinchi ekskavator esa jasadlarni ko'miyotir. Ikkalasi ham bir vaqtda ishlamoqda. Jasadlarni tashiyotgan tez yordam mashinalari ketma-ket kelmoqda. Bu yerdagi ishchilar bir kunda 200 dan ortiq jasadni ko'mishi mumkin. Indoneziyada yangi COVID yuqtirish hollari bo'yicha dunyodagi eng yuqori ko'rsatkich qayd qilingani xabar qilindi. Emlash darajasi past, test qilish chegaralangan va COVIDning delta turini yuqtirish keskin ortib bormoqda. Bularning hammasi bu kabi jamoalar kun-tun ishlashda davom etishini anglatadi.